Assalomu alaykum hurmatli YouTube ishqibozlari, musofirda yurgan aka-ukalar, qadrli obunachilar. Mana bugun navbatdagi darvozamizni Andijon viloyati Chinobod tumaniga olib kelib o'rnatdik. Chinobod shaharchasi olib kelib o'rnatdik. Bu darvozamiz navesi bilan bo'ldi. Mana juda chiroyli holda olib kelib o'rnatildi. Darvozamiz haqida ma'lumot berib o'tsak, eniga 330, bo'yiga 280 razmerga o'rnadi. Darvozamiz 8 million so'mga olib kelib o'rnatildi. 1 kvadrat metr 870 ming so'mdan olib kelib o'rnatildi. Navesimiz 3,5 ga 5 metr bo'ldi navesimiz. Navesimiz 8,5 million so'mga olib kelib o'rnatildi. 1 kvadrat metri 500 ming so'mdan. Profnastil bo'ldi tepalari. Darvozamiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsak, eniga 330, bo'yiga 280. Bu darvozamiz profil stoykalari 8 ga 8 profil, 3lik stenada bo'ldi. Ichidagi profillar 6 ga 4. 1.7 stena, listlari 2lik listda bo'ldi. Juda chiroyli. Bu darvozamiz zamoklar har doim o'rnatiladigan. Shu bir zamok orqa holatlarini ko'rsatsa. Orqa holatlari, orqalari ham tekis, juda chiroyli holda o'rnadi. Navesimiz ham 5 metrga 3,5 metr juda chiroyli holda qo'yildi. Hurmatli aka-ukalar, kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. O'zbekiston bo'ylab dostavka, ustanovka mavjud. Hamda kanalimizda yangi bo'lsalaring, obuna bo'lishni unutmanglar. Obuna bo'lib, like tugmachasini bosib, videomiz keng tarqalishiga hissa qo'shasizlar degan umiddamiz. Doim kuzatib boringlar. Keyingi videolarimizda ham kraska sepish, o'rnatish jarayonlarini qo'yib borishga harakat qilamiz. Doim sog' bo'linglar, salomat bo'ling.